Doğuş kemasin ko'chadan. O endi ko'raman. Assalomu alaykum hurmatli podpischiklar. Katta bolalarning mashinasi deymiz-a, bu katta bolalarning mashinasi emas bu. Katta kishilarning mashinasi. Genesis'i şu G90 modeli. Lekin vaşa jinni ekan, sizga kichkina bitta obzor qilib beraman. Va ketdi bolalar. Tak, okeylar, mashinamizda kir holatda tanirov qurilyapti. Bolalarimiz hozir tanirov qurib yashayapti. Ish jarayoni qizg'in ketyapti. Lekin bu bizani o'sha obzor qilishimizga xalaq bermaydi. Tak, okeylar, apshikalardan boshlaymiz. Long versiyasi. Mashina juda ham bahaybat, katta mashina. Eshigidan ham bilsangiz bo'ladi. Tashqaridan hozir ko'rinishini bittasiga ko'rsatib o'tib ketaman. Atak mashina, lekin zver. Mamitdi ekan. Sedanani o'rindig'ini boshqarishli. Xullas bitta hamma navorotlar sizlarga tushuntirib o'tirmayman. Xo'jayinlarning mashinasi. Ikkiga ham e'tibor bergan bo'lsanglar, hamma anaqalarida nima deydi? Knopkalari bormi? Genesis'i o'zini logotipini eslatadigan elementlari juda ham ko'p. Apshipkasiga e'tibor beradigan bo'lsak, menimcha bu toza taxtadan qilingan bo'lsa kerak. Cho'ta akvaprintga o'xshamayapti, lekin vobshe bogatiy. Bitta minus tomoni bizani o'zbeklar uchun bilasizlar, birinchi o'rinda lyuk hisoblanadi. Lyuki yo'q. Mana ko'rib turganingizda. Tashqari tomoniga ham bitta nazar solamiz. Birinchi o'rinda diskasi. Diskasiga e'tibor beringlar. Mana mana diskasi Genesis'i tegi 3/4 rombik holati o'shanga mos padmas ketgan. Nimagadir diskani mana shu ko'rinishi balonni juda ham katta ko'rsatyapti. Bitta hozir 19 razmer. O'xshamaydi, lekin 19 ga kattaroq o'xshaydi. Diskiga ham ko'p narsa bog'ladi. Undan tashqari bitta mayda rombiklarga e'tibor bersangiz, bu ham o'sha Genesis'i belgisini takrorlab keladi. Oldir shotkasi ham xuddi shu ahvol. Mana Genesis o'zining belgisi, tegida rombik shakli bor. O'zining ham tegida rombik shakli xuddi shu dizayni takrorlayapti. Mana ham bittagi ketgan chiroq porutni yonganda sariq yonadi. Mana ham sarig'i ham qo'shib birga yonadi. Voy, boshim urib oldimi? Necho? Bu mashinamiz katta kishilarning mashinasi bo'lgani bilan shopirga ancha-muncha kayf berib yuboradigan joylari bor. Mana buni qaranglar. Voy, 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 voy. Xullas, bitta zo'r tomoni bor ekanda, mana rul ushlab ketasizlar, dam olib ketasizlar. Qo'lni qo'yasizlar bemalol, anu qiynalib ketmaysiz. Mana ikkinchi qo'lni ham qo'yibman. Mana mazax ketadi. Min ketayotgan odam prosta kayf olib ketadi yo'lda. Salon to'g'risida, interyerlari to'g'risida sizlarga ma'lumot bera olmayman. Ozgina vaqtdan yutamiz. Buni o'zingizlar YouTube kanalidan bemalol ko'rib tekshirib olsanglar bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.